Yana sizlar uchun tayyor mashina topib qo'ydim. 2023 yil, lyukli variant, avtomat. Hamma narsasi tayyor, marketlarni ko'rsatib beraman. Nomerchalarni qarang, 3 ta 2. Bugun faqat chiroyli nomerlar uchun shuncha olyapmiz. Faqat sizlar uchun. Aka, buni yurgani qancha? 30 mingta bo'ldi. 30 mingta, gazi? Metan. Metan. Yaqinda Краска si? qo'yilgan. Краска si yo'q. Краска si yo'q. Ha, 26-yil metani qo'ygan. Ha, bir oy bo'ldi qolgan. Bir oy bo'ldi qolganlarida. Xo'sh, shunaqa o'zini changi turibdi. Xo'sh, американка faralar, ballonlari o'zi родной holatda, plyonkalari 11 oy ruxsati bor deyaptilar. Shunchamiz полик чехол qilingan, monitor qo'ygan ekan. Ishqilib tayyor mashincha, stoplar ko'ti butun ekan. Xo'sh, bu mashinamiz juda ham zo'r holatda ekan. Hozir narxini so'rab boramiz. Aka, buni narxini qancha qilib berasiz endi? Buni 13 400 so'rayapmiz. Taqalgani 13 000 desa beramiz. Ha, agar xudo xohlasa egasi chiqsa, naq pul bilan kelsa, nimadir Kelishtirib tortaman. beramiz. Mayli. Nomeringizni Bir ayting narsa berasiz. kelishtirib beramiz. 99 99lik 732 772 17 40. 17 40. Bu kishi egalari o'zidan. Ha, o'zim berdim.